Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Qalandarning yuragi shuv etdi. Ne fatvo? Endilikda, dedi janob xomush, ovozi do'rillab. Mirzo Ulug'bek toju taxtni qayta egallash azmida rasadxonaga uya qo'ygan shogirdlariga maxfiy topshiriqlar berib tur. Boz xabar keldi kim, Mirzo Ulug'bek bu ish uchun badkirdor ali qushchiga ko'p tilla va boylik inom etib tur. Bundan xabaring yo'qmi? Qalandar yalt etib qaradi. Xomush hazratlari oldinga egilganicha unga qadalib qolgan edi. Yo'q, pirim, o'limdan xabarim bor, ammo billoh bundan xabarim yo'qdir. Janob xomush ko'zini undan uzib, bosh irg'adi. Seni chaqirmoqdan murod shulkim, bu farishtasiz dargohga va beiymon ali qushchiga ko'z quloq bo'lib turg'aysen. Zero kim jannat makon Amir Temur tillalarini yashirmoqqa yo'l qo'ymoq gunohi azimdir. Janobning ovozida shunday sovuq bir qatiyat, vajohatida shunday zo'r shiddat, yonib turgan ko'zlarida shunday bir sehr bor ediki, Qalandar dovdirab, bandayi ojiz ne deyman, pirimning amri vojib erur deb yubordi. Hazratlari bosh irg'ab ma'qulladi da, vajohatini o'zgartirmay davom etdi. Bu ishda faromushlik qilib bo'lmaydir. Tuni kun rasadxona tevaragidan ketmagil. Battol ali qushchini ko'z ostingdan qo'ymagil. Yo Rab, qaysi gunohlarim uchun faqirning boshiga bu savdolarni yuklading? Hamdu sano o'qib, xilvatda yotmoq o'rniga ayg'oqchilik qilsam, musofirlikda boshimni silagan ustodlarimning yaxshiligiga yomonlik qaytarsam. Hamma yumush xufiya bo'lmoq lozim, dedi hazrat. Zero kim shahzodai valiahd Abdullatov Dorus saltanani zabt etib taxtga muqim o'ltirmaguncha bul sir asrorni bir kimsa bilmagay. So'zimni angladingmi? Angladim, pirim. Alloh senga madad bergay. Iloho amin. Hazrat yuziga fotiha tortib dasturxonga ishora qildi. Issiq nonlardan qo'yninga sol darvesh. Qalandar itoatkorlik bilan dasturxondan ikkita patir olib, qo'yniga tiqdi-da, orqasi bilan yurib charog'on xonadan chiqdi. Boyaki izg'irim pasaygan, lekin kun sovuq edi. Xayoli chuvalashib ketgan Qalandar ko'z oldi qorong'ilashib, ustinga suyanib qoldi. Ey daroh, nechun bu zot unga yopishib oldi? Nechun bu nopok yumushni unga topshirdi? Bu takabbur mutavalli uni birinchi ko'rganda yo'q shubha ostiga olganini, shubha ostiga olganlarni esa shu yo'l bilan sinab ko'rish odatlari borligidan bexabar Qalandar hislar to'fonidan gandiraklab hovlidan chiqdi. Shu payt tashqaridan "Yo Alloh do'st, yo Alloh" degan ovozlar eshitilib, darvozadan bir guruh zikr tushgan darveshlar kirib kelishdi. Qalandar chetlab ularga yo'l berarkan, oldinda oqsoqlanib kelayotgan Qashqir laqabli g'ilay darveshni tanib qoldi. Qashqir ham uni tanidi chog'i, qorong'ida quloqini likillatib, ishshayib qo'ydi. Qalandar qarnoqiy, hamon gandiraklaganicha darvozadan chiqdi. Chiqdi-yu, allaqanday ichki bir hissiyotga bo'ysunib, mozori kalon tomonga yo'l oldi. Zimziyo qorong'ilikda qabristondagi chinorlar, ichlari kovak keksa shotut va sadaqayrag'ochlar ayanchli chiyillar, go'yo bu kovaklarga ajinalar yashirinib, bazmi jamshid qurayotganday vahimali ovozlar chiqarar, kular, yig'lar edi. Kimdir qabristonning bir chetida qiroat bilan Qur'on o'qir, masjid tomondan darveshlarning hu-hulari quloqqa chalinardi. Qalandar marmar sag'analar, ungurday o'pirilib qolgan qabrlar orasidan qorong'ida qayoqqadir qoqilib surinib borarkan, xayolan hamon ko'kka tavallo qilardi. Gunohkor bandangni kechirgaysen, ey Parvardigori olam, faqir bu bebaqo dunyo lazzatlarini tark etib, haq yo'lini tanlaganda tariqat o'rniga bunday nopok yumushlar qilaman deb o'ylagan edim. O'z ustozi musofirlik va yo'qchilikda boshini silagan vali ne'mati orqasidan ayg'oqchilik qilaman deb o'ylaganmidi? Mavlono ali qushchi betafiqmi yo imoni barkamol bandangmi? Buni bu takabbur shayx qaydim bilur Tangrim?
Mulla mufti bo'lganlar, nohaq da'vo qilganlar, oqni qaro deganlar ul tamoqqa kirmishlar. Nohaq da'vo qilganlar. Hazratning so'zi ham nohaq da'vo emasmi? Ey xalloq olam, mana yulkaning oxirida qurib qovjirab qolgan azim chinor ko'zga chalindi. Chinor tagida ustiga arxar shoxi qo'yilgan yuksak daxma qorayib turardi. Qalandar qarnoqi qabrning bosh tomoniga o'tib, sajdaga bosh egarkan, xayolan piri Bahovuddin Naqshbandiga iltijo qildi. Bu faqir gadoga o'zing madad ber, ey vali ne'mat buzrukvor. U darveshlik yo'liga kirganida foniy dunyo yumushlari emas, tunu kun tariqat va ibodat qilmoq niyatida edi. Ey butkul ahli jununlar, musofir va mujovirlar, gadolar va yo'qsillar homisi Bobokalon Hoja Bahovuddin Naqshbandiy. Ey parvardigori olam, gunohkor bandangni o'zing kechirgaysen. O'zing kechirgaysen Tangrim, o'zing kechirgaysen. Qalandar qarnoqi tiz cho'kib, cho'g'day peshanasini daxmaning muzday toshiga bosdi. Mirza Ulug'bek yana kechagiday ot o'ynatib oldinda borardi. Ostidagi arabiy bedovning keng umrovidagi yoqut va lal qadalgan tilla qalqonchasi oftobda ko'z qamashtirib charaqlar, ustidagi zarrin yopinqichi cho'g'day gul-gul yonar, peshonasidagi kokiliga taqilgan marjon shodalari silkinib, kumush egarning oltin halqachalari nafis jaranglar edi. Lekin bu ajib musiqa Mirzo Ulug'bekning qulog'iga kirmas, u yana xayollar ummoniga cho'mgan edi. Kechasi yuragida jo'sh urgan tug'yon bosilgan, dilini qandaydir teran bir loqaydlik chulg'ab olgan edi. U faqat bir narsaga pushaymon qilardi. Tezroq jang bo'lmadi-yu, shahzodani bir ko'rmadi. U kecha jang qilishni ko'ngliga tukkandan beri negadir xayolidan shu fikr ketmay qoldi. Jang jadal bo'lsa-yu, shahzoda bilan yuzma-yuz to'qnashsa, uning ko'zlariga tikilsa, muddaosiga tushunsa, so'ngra mayli, uning qo'lida o'lsa ham armoni yo'q. U qaysi yuz, qaysi vijdon bilan o'z padariga qo'l ko'tarmoqda? Shuni bilsa bas. Keyin mayli, nima qilaman desa, shahzodaning izmi ixtiyorida. Ey voh, Mirzo Ulug'bek bu o'g'lini nechundir bolaligidan suymadi. O'g'lim deganda yuragi sira jiz etmadi. Qalbida bir mehr uyg'onmadi. Shahzoda tug'ilibdiki, uzoq Hirotda. Volidai mehriboni Gavharshod begim tarbiyasida bo'ldi. Gavharshod begim uni o'z qo'lida Hirot saroyida tarbiya qildi, voyaga yetkazdi. Lekin hazar, al-hazar, bobosi Shohrux Mirzo vafotidan so'ng shahzoda Alauddavla bilan toju taxt talashgan Abdullatov enagasi Gavharshod begimni qo'lga tushirib hibs ettirdi. Mirzo Ulug'bek buni eshitib sochlari tikka bo'lib ketgan edi. Lekin o'z pushtikamaridan bo'lgan farzandi ekan, shahzoda Alauddavla Abdullatovni asir olib, Ixtiyoriddin qalasiga hibs etganda chidab tura olmadi. Qo'shin tortib Xorasonga bordi. Nechun o'shanda Mirzo Ulug'bek unga bo'lishdi? Nechun Balxni unga inom qildi? Mirzo Ulug'bek alamli dud ko'ksini o'rtab yuborayotganday uf tortdi-da boshini ko'tardi. Kechagi izg'irin pasaygan, oftob terak bo'yi ko'tarilib qolgan edi. Katta karvon yo'lining ikki yonidagi yassi adirlarni cherik egallagan, hammayoq eshak, xachir, tuyaga to'lib ketgan edi. Oldindagi navkarlar va yasovullar ot o'ynatib, yo'ldagi cheriklarni chetga surmoqda. Eshak va xachirlarni ayovsiz qamchilab quvmoqda edi. Qilich o'rniga oybolta, tayoq va cho'xmor ko'targan suvorilar libosi o'rniga boshlariga kigiz telpak, egnilariga eski chakmon va keng cholvor kiygan yupun dehqonlar shoshilmas, o'zlaricha so'kinib, sekin yo'l bo'shatishar edi. Chinakam qurol o'rniga tayoq va cho'qmor ko'targan, umrida jang jadal ko'rmagan bu beozor dehqonlar shahzodaning salkam 50 ming lashkariga qarshi
nima qila oladi? Bularni kim, nechun yig'di? Mirzo Ulug'bek saroybonni chaqirib, cherik boshliqlariga dehqonlarni tarqatish to'g'risida farmon berdi-da, betoqat yulqingan oq bayiriga qamchi urib, ilgarilab ketdi. Peshinga yaqin, oldinda ipakday mayin pushtirang bog'larga ko'milgan Dimish qishlog'i ko'rindi. Dimishqdan keyin to Samarqandga yetguncha bog'lar bir-biriga tutashib ketar, go'yo butun olam ulkan gulxan orasida lovullab yonardi. Dimishqdan sal o'tilsa, oftobda ajib bir manzara kasb etgan Bibixonim maqbarasining lojuvard gumbazi ko'rinadi. Undan sal beriroqda, o'sha harir qirmizi parda orasida Ulug'bek madrasasining yuksak peshtoqlari tovlanadi. Undan chaproqda esa osmonga sanchilgan go'ri amir minoralarining tillarang bo'yoqlari nozik jilolanadi. Mirzo Ulug'bek bog'lar ortidan elas-elas ko'ringan suyukli shahriga suqlanib tikilar ekan, beixtiyor ko'ziga yosh oldi. Nahot kindik qoni to'kilgan, ma'sud bolalik yillari o'tgan, obod qilaman deb umrini baxsh etgan bu suyukli shahri azam qo'lidan ketsa, Dong'ibut ko'lori bemaskunga taralgan rasadxonasi-chi? Faxr iftixori bo'lmish madrasasi-chi? Nahot uning ilm fan yo'lidagi 40 yillik urinishlari shamolga sovrilsa, 40 yil yiqqan nodir xazinasi-chi? Shogirdlari-chi? Ularning taqdiri ne bo'ladi? 40 yil urush ko'rmagan bu el ulus butkul Movarounnahrning ahvoli ne kechadi? Mirzo Ulug'bek yuragini o't olib, arg'imog'iga achchiq qamchi bosdi. Usiz ham betoqat pishqirgan oq bedov suvlig'ini chaynaganicha burgutday yer bag'irlab uchib ketdi. Uning yuragidagi portanadan bexabar ayollar va boyonlar hayron bo'lishib, bir-birlariga qarab olishdi-da, ular ham otlariga qamchi bosishdi. Dimishqqa yetmasdan, o'ng qo'ldagi yalanglikda bog'i jahon ko'rindi. Baland devor bilan o'ralgan ulkan bog' o'rtasida sutday oppoq koshona ko'zga chalindi. Bobosi jannat makon Amir Temur og'ir yurishlardan qaytayotib Samarqandga kirishdan oldin bu boqqa albatta qo'nib o'tar edi. Oldinda uchib borayotgan Mirzo Ulug'bek qandaydir ichki bir tuyg'uga bo'ysunib otining boshini bog'i jahonga burdi. Darvozadan boshlangan keng xiyobonga xazonlardan qirmizi poyandoz to'shalgan edi. Daraxt shoxlaridan chirs-chirs uzilib tushayotgan yaproqlar havoda unsiz suzib, oyoq ostiga qushday nazokat bilan qo'nardi. Koshona oldidagi gulzor, gulzor o'rtasidagi marmar hovuz hammasi xazonga to'lgan. Faqat tok yaproqlari hali to'kilmagan, baland so'rilardagi toklarda har biri otning kallasiday charos boshlari qora marvaridday tovlanib turardi. Mirzo Ulug'bek istiqboliga chiqqan yasovulga arg'imog'ining jilovini ushlatdi-da, orqadagilarni kutmasdan xiyobon bo'ylab ketdi. Xiyobonning oxirida anorzor tepalikning shundoq yonbag'rida tiniq bir chashma shildirab oqardi. Mirzo Ulug'bek chashma bo'yiga tiz cho'kib, muzday suvga yuvindi. Tahorat oldi va movut tonini buloq atrofidagi sarg'aya boshlagan ajriqzorga yozib peshin o'qidi. So'ng allaqanday ma'yus istaliklarga cho'mib, uzoq o'tirdi. Esiga negadir yana bolalik chog'lari tushdi. U hali kichkina bola edi. Bir safar olis safardan qaytgan bobosi 1-2 hafta shu bog'da turdi. Xuddi mana shu buloq bo'yiga suyukli enagasi Saroy Mulxonimning havorang ipak saropardasi tikilgan edi. Uning atrofiga ko'k, pushti, qizil nofarmon rang kichik chodirlar joylashgan bo'lib, ularda qiliqlari muloyim, harakatlari nazokatga to'la yosh kanizlar, bakovullar turishardi. Chodirlarning orqasidagi yashil bedazorga oq biyalar bog'langan, biyalardan olisroqda kiyikchalarga o'xshagan go'zal toychalar kishnashib turardi. Enagasi Saroy Mulxonim har kuni ertalab Muhammad Taraqayni shu toychalar oldiga yetaklab borardi. Saroy Mulxonim
keng yuzli, burni tugmadikkina, ko'zlari qisiq bir xotin edi. Lekin uning oppoq bo'liq gavdasida, egnidagi qimmatbaho sarupolari va nozik zebu zinatlarida, gap-so'zlarida bo'lakcha bir vaqor va mahobat bor edi kim, hamma undan hayiqar, bir gapi ikki bo'lmas edi. Ulug'bekka ayniqsa, uning mayin qo'llari, firuza ko'zli qo'sh-qo'sh tilla uzuklar taqilgan uzun oppoq barmoqlari yoqar, enagasi bu qo'llari bilan uning boshini silab erkalaganida iyib ketib, toychoqday uning bag'riga otilar edi. Goho enagasi oldiga etak tutib, chodir yonidagi bo'liq oq biyani o'zi sog'ar, so'ng alohida meshga qo'yib, qiyomiga keltirib qimiz qilar va yaxday buloqqa tashlab qo'yardi. Ahyon-ahyonda bu qimizni ichgali havorang saropardagi bobosi Amir Temur kelardi. U sezilarli oqsoqlansa ham, asov ushlamas, novcha qaddini yigitlarday tik tutib go'yo bir yoqqa shoshayotganday shitob bilan yurar edi. U hech qachon qimmatbaho zarrin to'nlar kiymas, yozgi saratonda ham tuya junidan to'qilgan oq sarg'ish chakmonini yechmas, o'tirganda chakmonning etagi bilan mayib, oyog'ini o'rab, tizzasini silab o'tirar edi. Bobosi Amir Temur ot yuzli, qiyg'ir burun, chiroyli sersoqol odam edi. Undan hamma hayiqar, u qalin qoshlarini chimirib, o'tkir ko'zlari bilan qadalib qaraganda hech kim top bera olmas, hamma ko'zini olib qochar, u kelayotganda har kim turgan joyda qo'l qovushtirganicha qotib qolar edi. Lekin ajabo, kichkina Muhammad Darag'ayni ko'rganda bobosining qovog'i ochilib, chehrasidagi shiddat bo'lakcha bir muloyimlik bilan almashar, o'tkir nigohida sho'x uchqunlar o'ynar edi. Odatda u nevarasini tizzasiga o'tkazib erkalar, aksariyat mudarrislarni chaqirib, nevarasining saboqlarini surishtirar edi. Mudarrislar Ulug'bekning zehnini maqtashsa, bobosi nevarasining keng peshonasidan o'pib kulardi. Barakalla sizga, Amir Temur avlodidan ham Xorun Rashidday bir fozil podshoh chiqsin-da, deb qo'yar edi. Ammo boshqa nevarasini mutolaa ustida ko'rsa, jahli chiqar, darg'aza bo'lib navkarlaridan biriga olib chiq, ot minsin, qilich o'ynasin deb buyurar edi. Shunday paytlarda bobosi qovog'ini solib, nevarasining mashqlarini zimdan kuzatib turar, Ulug'bek otga chaqqon minolmasa, yo qilichbozlikdan nunoqlik qilsa, darg'aza bo'lar, behasham po'lat g'ilofga solingan qilichini sug'urib olardi-yu, ko'zlari yonib, yonida kim tursa, shu bilan qilichbozlik qilib ketardi. Yodida bor. Bir kun kechasi momosining bag'riga kirib, to'ygan qo'zichoqday uxlayotgan edi. Suvoriylar kelib, uyg'otishdi. Ma'lum bo'lishicha, jannatmakon bobosi suyukli nevarasini o'z saropardasiga chaqirtirgan ekan. Ulug'bek borganida 100 kishilik ulkan saroparda shiftidagi billur qandillarga qadalgan behisob shamlardan kunduzgiday charog'on edi. Gir aylana yozilgan kimxob ko'rpachalarda boshlariga simobiy salla o'ragan zarbof to'nli nuroniy kishilar o'tirar edilar. Bobosi, Alloh unga Ravza-i Rizvondan joy ato qilgay. Fil suyagidan yasalib, ustiga yo'lbars terisi yopilgan baland naqshinkor kursida o'yga tolib o'tirardi. Ulug'bek suyukli bobosini ko'rganda ko'ngli suv ichganday ravshan tortdi-yu, oldiga chopqilab bordi-da, qo'lini ko'ksiga qo'yib, "Assalomu alaykum, sohib qiron hazratlari", deb xitob qildi. So'ng qo'llarini ko'tarib, momosi o'rgatgan duoni o'qidi. "Ey Parvardigori olam, bobojonim, Fotihi Nusrat, Amir Temur Ko'ragoniy janoblarning umrini uzoq, tolilarini baland qilgaysin. Tabarruk boshlariga qo'ngan humo qushi, bul zoti sharifni to'obat tark etmagay." Ulug'bek shunday dedi-da, bobosining oyoqlarini quchoqlab, tizzasiga bosh qo'ydi. Atrofdan "Ofarin, ofarin" degan xurram xitoblar eshitildi. Bobosi esa avval uning peshonasidan cho'lp-cho'lp o'pdi.
keyin miyig'ida kulib, "Bul munavvar so'zlarni qaydan o'rganding, taylog'im?" deb so'radi va o'ng tomonida o'tirgan xush surat qora soqol allomaga yuzlandi. "Muhtaram Mavlono Ali Yazdiy, faqrning boshqa zurriyotlari jangu jadal bobida barkamol bo'lsa, bul nabiram ilmu urfon bobida benazir emish. Bul so'zda haqiqat bormi Mavlono?" Mavlono Ali Yazdiy qo'l qovushtirib ta'zim qildi. "Fil haqiqat shundaydir. Nabirangiz Muhammad Tarag'ay ilmi handasa, ilmi riyoziyot, alal xusus ilmi nujum bobida tengsiz salohiyatga musharrafdir. Inshaalloh, kelg'usida yulduzi yorug', toliyi baland, allomai jahon bo'lib nom chiqaradir." Jannat makon bobosi mamnun jilmayib, "Inshaalloh, aytganingiz kelgay Mavlono," dedi. Toki Amir Temur Ko'ragoniy avlodidan ham faqat buyuk lashkarboshlar emas, ilmu ma'rifat bobida ham barkamol allomalar yetishmog'ini yaratgan egamdan so'rayman. Ehtimol savollar bordir nabiram Muhammad Tarag'ayga. 8 yashar Ulug'bek yuragi gurs-gurs urib, savlat to'kib o'tirgan sersoqol nuroniy allomai kiromlarga qaradi. Ammo allomalarning aksari unga xayrixohlik bilan tikilib, ko'plari jilmayib o'tirishardi. Birinchi bo'lib eng yosh, xushbichim alloma unga qarab, "O'g'lim, ijozat bersangiz bir savol bersam," deb murojaat qildi. Deydilarki, falakda yarqirab turgan behisob sitoralar orasida ikki yulduz mavjud emishkim, ular yaqinlashganda bashariyat taqdirini burmoqqa qodir buyuk insonlar dunyoga kelur emishlar. Bu sitoralarning nomi ne? So'nggi 2000 yil davomida ular necha marotaba yaqinlashganlar va bu saodatli daqiqalarda qaysi ulug' zotlar tavallud topmishlar? U so'zini tugatmagan ham ediki, yonida o'tirgan keksa ulamo, "Af etasiz inim," deya yosh allomaning so'zini bo'ldi. "O'ylaymanki, bu norasidaga beriladurgan savol emas, bul so'roq." Atrofdan "Haq so'z, haq so'z" degan xitoblar eshitildi. Lekin Ulug'bek ularning xitoblarini bo'lib, bobosiga yuzlandi. "Sohibqiron hazratlari, ijozat etsalar muhtaram Mavlononing so'roqlariga javob bersam." Amir Temur xushnud kulib, yana uning boshini siladi. "Qani, qani, ijozat toychog'im, ijozat." Shunda Ulug'bek yana boyagiday yuragi gup-gup urib javob berdi. "Siz aytgan saodatli sitoralarning nomlari Zuhal va Mushtaridir. Ular har 800 yilda bir marotaba yaqinlashadir. Binobarin, so'nggi 2500 yilda ular 3 marotaba yaqinlashgandir. Birinchi bor yaqinlashganda buyuk jahongir Iskandar Zulqarnayn tavallud topmish. Ikkinchi bor yaqin kelganlarida payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom dunyoni munavvar qilmish. Uchinchi bor yaqinlashganlarida esa mani bobom Fotihi Muzaffar, Sohibqiron Amir Temur Ko'ragoniy hazratlari dunyoga saodat keltirmish." Saropardada yana allomalarning "Ofarin, ofarin" degan jo'r qiyqiriqlari yangradi. Rahmatli bobosi esa to'satdan ko'ziga yosh olib, "Inshaalloh, mening boshimga qo'ngan humo qushi sening ham boshingga qo'ng'ay. Ey yaratgan egam, faqirga qilgan inoyatlaringni bul nabiramdan ham daraxt tutmagaysen," deb duo qildi. Bu esdaliklardan bir zumgina dili oftob chiqqanday yorishgan Mirzo Ulug'bek hozirgi ahvolidan ko'ngli vayron bo'ldi-yu, xayolan bobosiga murojaat qildi. "Ey bobojonim, mehri daryo bobojonim, norasida mavridimda peshonamdan o'pib, Allohdan saodat tilagan erding. Ne gunoh qildimki, qarigan chog'imda bilagimdan kuchim, bilimdan quvvatim ketganida boshimga bunday musibatlar tushdi. Gunohkor nabiranga madad bergaysen, padari buzrukvorim, madad bergaysen." Mirzo Ulug'bek katta yo'ldan bir to'p suvorilar ot choptirib o'tganini eshitib, sekin o'rnidan turdi. Atrofiga taajjub bilan tikildi. Unga ne bo'ldi? Shunday xatarli paytda olis bolaligini eslab o'tirsa, toju taxt g'amini yemoq o'rniga mahzun xayollar girdobidan chiqolmasa, Mirzo Ulug'bek qirmizi poyandoz to'shalgan xiyobondan ohista yurib orqaga qaytarkan, darvozaning yonida oq ko'pikka cho'milgan bir necha otlarni ko'rdi.
Koshonadan chiqqan shahzoda Abdulaziz bilan qo'lida maktub ushlagan Shayxulislom Burxoniddin shosha-pisha unga tomon yurishdi. Tag'in noxush xabar xayolida dedi u Mirzo Ulug'bek. Qayda yuribsiz hazratim? Dedi Shayxulislom hansirab. Amir Iskandar Barlosdan chopar kelib tur. Tag'in ne mujda? Mirzo Ulug'bek to'xtab nomaga qo'l cho'zdi. Bir parcha sariq qog'ozga pala partish yozilgan nomada Amir Iskandar Shahzoda Abdullatovning Xirovul qo'shinlari pistirmadan chiqib, uning qalb qo'shinlariga hamla qilganini yozgan edi. Amirning xabar berishicha, Shahzodaning qo'shinida fillar ham bor. Bu fillar uning suvorilarga dahshat solgani boisidan u Dorus Saltana tomon chekinmoqni lozim ko'rgan. Mirzo Ulug'bek ko'zlarini nomadan uzib, o'g'li bilan Shayxulislomga qaradi.